Assalomu alaykum asli kuzatuvchilarim, mening подписчик larim. 11 ta подписчик larim, mana bu nihoyat biz tugatish arafasidamiz inshaalloh. Xudoyim tezroq chevar tezroq tugatib ketishimiz kerak mana shu yerda. Xullas, mayli akalar mana qoladi, xullas шпаклёвка bo'ladi, mana shunday qoladi, mana shunday. Mana shunday qoladi. Pardoz yo'q, kerak emas ekan pardoz. Xizmatlar bo'lsa, весь O'zbekiston bo'yicha xizmat ko'rsataveramiz. Faqat yotog'i bo'lishi kerak bizga. Chunki biz andijonlikmiz. Toshkent, Buxoro, Navoiy, Surxondaryo, Qashqadaryo, Nukus, Qarshi, Namangan, Farg'ona вообще bizga oson. Endi Qo'qon chiqaverasizlar aloqaga. Arzon qilib, yo'lida qilib, chiroyli qilib savollar qilib beramiz. 12 viloyat, весь voha, vodiy, hamma O'zbekiston bo'yicha hamma viloyatiga boraveramiz ishga. Конкретный 524 34 13 90lik 524 WhatsAppdan chiqsanglar ham bo'ladi. Plyus 9 9 8 90 90lik plyus 524 34 13 WhatsApp, Telegram, Imo hamma nomerlar bitta nomerda. Aloqaga chiqarasizlar. Chiroyli qilib yo'lda qilib qilib beramiz. Anaqa profilga o'tsanglar, videolarimda ham bor nomerim, WhatsApp, Telegramlardan yozsanglar ham bo'laveradi. Chetda bo'lsanglar, chetda bo'lsanglar ham telefon qilib, gapirib, uydagilarga aytsanglar, tushuntirib qo'ysanglar, chiroyli qilib yo'lda qilib qilib beramiz ishlarimizni. Ishlarimizga o'zimiz javob beramiz, chiroyli qilib qilib beramiz. To'kilib netmaydi, hech qachon ko'chib ketmaydi, yorilib ketmaydi, xudo xohlasa. Inshaalloh shuncha paytdan beri hamma ishni qilyapmiz, yorilib ko'chib ketgan joyi bo'lmadi. Xizmatlarimiz o'zimiz yo'lda.